Barchalarga assalomu alaykum. Men 45 sukali bugungi videorolikda men короче mana shu WoWni o'yinimiz qaramamasam, let's go. Nima bo'lyapti? Va boshimiz yo arena o'ynaymiz, do'stlar. Va arena desam, voy mayli. Kirsa videoni yoqaman. Bo'ldi do'stlar, mana o'yinga ham kirib bo'ldim. Mana buni bundoq qilmasak, sayfatda beradi do'stlar. Do'stlar, короче, mana shu yoqda turamiz, kecha tirishib birga qilamiz. Voy! Do'stlar, mujik. Nima ismi? Old Said. Tepamda sagriydimi, yo'qmi? Kelinga qo'y. Buni orada baglar ham yedi. Do'stlar, o'tiramiz, tushi nafik. Hozir tushamiz-u, bizni o'ldiradi. Bilaman, men. Tushganda резко qochaman. 1 2 3. Do'stlar, qochishni ko'rasizlarmi? Desam, yo'q, o'laman o'zim. Yo'q, men buni o'qashda. Voy, jonim yo'q do'stlar, jonim yo'q. Sindirdi. Voy, blin do'stlar. Nima bo'lyapti? Menga hozir buni ko'rsataman. Tush. Do'stlar. O'ynamayman, billet. To'g'ri-da do'stlar, bunaqa chitga. Men chitgani boligini qayerdan bilaman deyapman. O'rtog'im bilan tushib qoldim do'stlar. Yo, doim hazillashdim. Shunchaki o'ynagim kelmadi. Mana shu arena, shu legenda. Bu yoqda eng kattasi mana bu 44 va 44. Ikkinchi o'rinda bu men. Uchinchi o'rinda bu. Birinchi o'rinda bu. Bularda eng kattasi mana bu. Ikkinchi o'rinda mana bu. Короче, do'stlar, men sizlarga hozir legendarniy оружие olishni ko'rsataman. Lednini tekinga olish va mana shu mashina o'ynab bo'lganimdan keyin sizlarga ko'rsataman. Undan keyin ko'rsatmayman. Nima deyapsan? Yo'q, nima deb yozgan mana shu o'qishga? O'qiyman. Traller park. Trallerero tralala. Trallerero tralala. Ye, wow, wow. Voy, what? Do'stlar, qanday o'ynadi bu? Tralala tralala deb yuruvdim men. Bittasi o'tsin, jigarlar, bittasi o'tsin. Yo'q, bittasi. Voy, bu. Umar TDM nomer 1. Nomer 1. O'lib nomer 1'miş. Do'stlar. Achi, alamadri. Ye! Viskal borsa. Kapitan. Vom. Bu menga shart bergan. Orqadami? Men bilaman. O't, basharasiga bilya, jon yo'q. Bachash berib qo'yar 10 metr. Voy, qanday olmaydi? Lekin biza yutyapmiz do'stlar. Eng muhimi shu, biza yutyapmiz. Yo. Qanday olmaydi bu? Felix. Do'stlar, bizlarga Felix tushibdi. Stream qilmayapmiz, lekin Felix tushibdi. Achi. Voy. Mana ko'ringlar. Mana shumi? Voy. Qanday olmaydi bu do'stlar? Felix UC? Felix bu. Kallasiga ko'taran Felixni. Men mana buni o'tishim kerak edi. Lekin u yoqdan odam kelyapti. Meni ko'radida. Va do'stlar, ko'rasizlarmi buni qanaqa chitlar bo'ldi yana? Achi, yola madri. Do'stlar, o'ldiramiz. Menga ham kill beringlar. Ikkita kill qilibman. Oxirgi o'rinman men. Kapitan Dendemir. Obbo, do'stlar. APK'larda qo'shilganman-da men. Lekin yutyapmizmi bo'ldi-da do'stlar. Muhimi yutish. Men buni qaranglar, men buni qaranglar. Bizani loqda bo'ladi bu. Do'stlar, bo'ldi. O, ana assalomu alaykum birodarim, qandaysiz? O't kallasiga jon yo'q deb ko'rdinglar. Qanday o'lmaydi bu? Mana shu bola bo'ri 2 marta tushyapti. Ikkinchi marta. Kel, qasosimni olaman. Qasosimni olaman dedimmi senga? Kapitan bugim. O'shanga druza tashlab birga bir o'ynayman. Ko'ramiz qanaqa narsalar qilar ekan. Ey, bittang kallasiga. Nargisini otmoqchi bo'lsam, bu yoqdan keladi. Voy do'stlar. Bunaqasi bo'lmaydi-da odamda. G'ururi bor. Kalla. Qanday? Penavatda o'ynamadi kallangi. Penavatmi, penavat, penavat. Do'stlar, o'zi o'lishni xohladi. Penavat o'ynamayapti uni. Men penavat o'ynasam bundan battarini qilaman. Ko'rdinglarmi, ting-ting bo'lib ketdi-ku. Bo'ldi do'stlar, biza yutdik, victory bo'ldik. Oxirgi killni kim qilganini bilmayman, lekin men bu yutgan. O'zlar ham kapitan qaysi endi? Oxirgi o'rin to'g'ri edi. Men buni kapitanga druja tashlay, birga bir o'ynayman. Do'stlar, mana shu kapitan tezroq olsin drujani kallasiga. Do'stlar, shu joyda videoni tugataman. Hammalarga xayr. Ana bu bola bilan o'ynamoqchi emasman, chunki ketyapman. Hammalarga xayr.